Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Ular rasadxonaga darvozadan emas, lahm orqali kirdilar. Ulug'bek yuragi gurs-gurs urib, tik zinalardan ikkinchi oshyondagi kutubxonaga ko'tarilar ekan, atrofiga hayrat va hayajon bilan tikildi. Uning nazarida hamma yoq ag'dar to'ntar, hamma narsa ostin-ustun bo'lmog'i lozim edi. Yo'q, rasadxona saranjom sarishta, osuda, chuqur sukutda edi. Faqat oldinda borayotgan qalandar kutubxona tokchalaridagi shamlarni yoqqanidagina ko'rdi. Javonlar deyarli bo'm-bo'sh. Devorlarga osilgan jadvallar ham yo'q, ammo tokcha va xontaxtalardagi usturloblar joy-joyida. Ulug'bek yalt etib Qarnoqiyga qaradi. Jadvallar qayda? Qalandar xotirjam bo'ling degan ma'noda kulimsirab bosh irg'adi. Mavlona Alaqushchi rasadxonada neki qadrli kitoblar bo'lsa, neki asarlar bo'lsa, jumladan jadvallaringizni ham barchasini olib ketmish. Xotirjam bo'lib bu libosingizni yeching, toki Bibi Yildiz ko'rib qo'rqib ketmasin olam panoq. U hamon kulimsirab, yelkasidagi xurjunidan liboslarni olib berdi-da, xonadan chiqdi. Ulug'bek liboslarini kiymay xontaxtadan uzun durbin shaklidagi usturlobni olib, shiftdagi tuynukdan ko'rinib turgan tubsiz falakka tikildi. Osmonga go'yo behisob tilla tangachalar sochilgan. Ulug'bek shosha-pisha usturlobni pastdagi sutsi faxriga burdi. Sutsi faxri sathida ham g'uj-g'uj yulduzlar charaqladi. Ulug'bek ulardan ko'zini uzolmay o'z-o'ziga pichirladi. Suluvlar suluvi mushtari, go'zallar go'zali, zuhal dubba akbar, oltin qoziq, hammasi joylaridan jilibdir. Mashriqdan mag'rib tomon jilibdir. Falakdagi holatlari o'zgaribdir. Jadvallarimizda aks etgan hamma taxminlarim, barcha o'lchovlarim to'g'ri. Yo Rab, jannat makon Beruniy hazratlari haq. Allohning hukmi ila kurayi zamin betinim aylanur. Fazodagi barcha jismlar holati tinimsiz o'zgarur. Binobarin, inson qismati ham, sening qismating ham betinim o'zgarib turmog'i tabiiydir. Fig'on qilmay Allohga shukrona ayt, Mirzo Ulug'bek. Ulug'bek usturlobni joyiga qo'ydi-da, devorga suyanib ko'zini yumdi. Shunda har eslaganda dilini oftobda yoritadigan ajib bir manzara nigohi oldida qayta jonlandi-yu, mayus jilmayib. Yo'q, u kechirgan umridan arz qilsa, taqdiri azaldan nolisa, gunohi azim bo'lar edi. Ming qatla shukr, osiy bandanga ne-ne saodatli damlarni inom etding, yaratgan egam. G'iyosiddin Koshi va Qozizoda Rumiy yangliq donolar birla ulug' zich yaratmoq va uning jahon uzra dovrug'ini eshitmoq baxtiga muyassar qilding. Senga ming bor hamdlar aytaman, Parvardigori olam. Ulug'bekning xayolini Bibi Yulduzning juratsizgina ovozi bo'ldi. Mana, ijozatingiz ila keldim, ustoz. Ulug'bek ko'zini ochdi. Ostonada Bibi Yulduz turardi. Egnida to'pig'iga tushgan tillarang ipak ko'ylak va xipcha bel zarrin nimcha. Yuzida xarir parda. Bibi Yulduz ustod deb xitob qildi-yu, Ulug'bekning quchog'iga otildi. Mirzo Ulug'bek qizning peshonasidan, ko'zlaridan o'pdi. "Yig'lama azizam," dedi u, o'pkasini arang bosib. "Umrimning poyonida topgan eng yorug' yulduzim, ko'rkam cho'lponim, yig'lama. Men g'aribning yuragini tig'lama." Bibi Yulduz ko'z yoshlarini bazo'r tiyib, "Sizga ne bo'ldi, ustod?" deb so'radi. Movarounnahr sultoni, boshingizda quloq, ustingizda janda, g'arib bir darvish qiyofasiga kiribsiz. Sizga ne bo'ldi? Mayli, butkul, Movarounnahr sizni sulton demasin. Qilgan barcha yaxshiliklaringizni unutsin. Biroq men uchun siz sultonsiz. U dunyo bu dunyo, Alloh qo'shgan yorimsiz. Nechun bu hol? Nechun bu janda? Bu quloq. Ulug'bek qizning mayin sochlarini silab, entikib. Yig'lama azizam deb yolvardi. Yaratgan egamning xohishi shuldir. Taqdiri azalning peshonamga yozgani shuldir. Osiy banda, gunohlarimni yuvmoq matlabida musulmonlik farzimni bajo keltirmoq azmida hajga otlandim. Bibi Yulduz boshini ko'tarib unga termildi. Sulton Ulug'bek nomingizga munosib ulug' niyat qilibsiz.
Iloyo, niyatingizga yeting. Yolg'iz iltijom, men baxtqaroni ham birga olib keting. Ulug'bek asta boshini chayqadi. Yo'q, Yulduzim, buning iloji yo'qdir. Nechun iloji bo'lmas? Dedi Bibi Yulduz yana ko'ziga yosh olib. Manzil yiroq, Yulduzim, yo'l mushkul, xatarli. Bibi Yulduz yuzini kaftlari orasiga yashirib, "Mayli, mushkul bo'lsin" deb yolvordi. "Siz to'q bo'lsangiz to'q bo'lay, och bo'lsangiz och bo'lay. Otda yursangiz otda, yayov yursangiz yayov yuray. Yalangoyoq tikon kechsangiz, tikon kechay. Faqat tashlab ketmang, ustod." Ulug'bek yuragi dars ketganday sekin ingrab, asta gapirdi. "Meni qiynamay, so'zimni eshit, azizam. Magar niyatimga yetsam, albatta qaytarman. Magar Samarqandga, bo'lmasa Hirotga. Hirot bo'lmasa Istanbulni makon qilarman. Shunda seni ham yo'qlab olarman." Bibi Yulduz uning gapini oxirigacha eshitmay, "Yo'q, yo'q" deb faryod chekdi. "Tashlab ketmang, ustod. Men qo'rqaman. O'zim uchun emas, siz uchun qo'rqaman. Yomon tushlar ko'rdim. Yomon tushlaringni yaxshilikka yo'ygil", dedi Ulug'bek ham yolvorib. "Sening oldingda gunohkorman. Meni kechirgil. Men sendan to abad roziman. Sen bilan o'tgan so'nggi 1-2 yil umrimning eng saodatli yillari bo'ldi. Zijimga tushgan 1030 yulduz bir bo'ldi, sen bir bo'lding. Umrim poyonida topgan yorug' yulduzim, benazir cho'lponim." Shu payt eshik taqillab, Qalandarning ovozi eshitildi. Tong yaqin olampanoq, soqchilar uyg'onib qolmagay. Ulug'bek so'ng bor hamon dir-dir titrab yig'layotgan bibining peshonasidan o'pib, "Men sendan roziman. Allohga topshirdim seni", deya oldi. "Men sizdan roziman, ustod, to abad roziman", ko'z yoshi aralash pichirladi Bibi Yulduz. "Men ham sizni Allohga topshirdim. Yaratgan egam o'zi panoh bo'lg'ay sizga." Bibi Yulduz sirg'alib, Mirzo Ulug'bekning quchog'idan chiqdi-da, oyoqlari ostiga tiz cho'kmoqchi bo'ldi. Lekin Ulug'bek uni ko'tarib o'rnidan turg'izdi-yu, eshik tomon yurdi. Charog'on kutubxona uning uchun zimiston. U hech narsani ko'rmas edi. Ali qushchi ertasiga choshgoh paytida qaytdi. U eshagini yurttirib oldinda kelar, to'rt tuyani yetaklab olgan Miram Chalabi esa xila orqada qolgan edi. Qalandar ularni Ko'hak tog'i etagida burnog'i kun kechasi uzatib qo'ygan o'zan bo'yida kutib oldi. Kechasi Mirzo Ulug'bek bilan bo'lgan uchrashuv, ustodning gaplari, ko'ziga yosh olib quchoqlab vidolashgani uni titratib yubordi. Ayniqsa a'lo hazratlarining musofirlik to'g'risida aytganlari, "Musofir yurtiga ketmoqda men, o'z elimga qaytmoq nasib bo'larmi, yo'qmi, bilmayman. Shu sabab kitoblar qayg'a yashirilgan, bilmog'im darkor darvesh" degan gaplari uning ko'nglini vayron qildi. O'sha yerda yoq, Mirzo Ulug'bek bilan quchoqlashib vidolashganda yoq, ustodning bu so'nggi tilagi, so'nggi vasiyatini o'rillatishga qasam ichib qo'ydi. Bog'i maydondan rasadxonaga o'tib, bomdodgacha aylanib yurdi-da, shubhali bir kimsa yo'qligiga ko'zi yetgach, xurjunini yelkasiga tashlab, soyga tushdi. Ali qushchilar ketgan kechasi kimsasiz o'zanda bu kun biri yosh, biri keksa, ikki yilqichi yilqi yoyib gulxan yoqib o'tirishardi. Yelkasiga xurjun tashlab olgan darveshni ko'rgan yilqichilar iyib ketib, uni qimiz va yaxna go'sht bilan mehmon qilishdi. Lekin Qalandarga na go'sht tatadi, na qimiz. Tong otib, oftob chiqqach, u bir joyda o'tira olmay qoldi. Dam Ko'hak tepasiga chiqib, olis-olislarga, Harir tuman bilan o'ralgan Urgut tog'lariga tikilar, dam yilqichilar oldiga qaytib tushar, lekin ko'p o'tira olmay, yana qirga chiqib ketar edi. Nihoyat tog'larni chulg'agan ko'kimtir tuman sal tarqagach, olisdagi qir yon bag'rida qator tizilgan tuyalar ko'rindi. Qalandar yilqichi cholning otiga yaydoq minib, tuyalarga qarab chopdi. Eski quloqini bostirib kiyib, otini ayovsiz qamchilab kelayotgan Qalandarni ko'rgan alaqushchi eshagini to'xtatib, soy bo'yiga chiqib turdi. "Ha, Qalandar, ne bo'ldi? Osoyishtalikmi?" "Inshaalloh, osoyishtalik, ustod." Egardan sakrab tushgan Qalandar shosha-pisha kechasi bo'lgan uchrashuvni aytib berdi. Alaqushchi sabrsizlanib, "Qaysi yo'ldan ketganini bilasanmi?" deb so'radi.
kesh yo'lidan. Otingni menga ber, dedi alaqushchi buyruq ohangida. Ustod, on hazratim sizni g'animlar ko'zidan yiroq bo'lsin dedilar. Kamina o'zim borib kelur. Otingni ber yo piyoda ketaman. Qalandar tunda Amir jondor boshliq bir guruh sipohlar uni qidirib kelganini aytmoqchi bo'ldi-yu, ko'nglini g'ash qilgisi kelmadi. Ustod, alaqushchi g'amgin bosh tebratib, ustod deb takrorladi. Faqir ham o'z ustodimni ko'rgim keladi inim. Kim bilur, bu kun ko'rmasam yuz ko'rishmoq nasib bo'lurmi yo'qmi? Otingni ber Qalandar. To'xtang ustod, bo'lmasa birga bo'laman. Sizni yolg'iz yubora olmayman. Davlat panoh sizni ehtiyot qilmoqni kaminaga topshirgandir. Qalandar Miram Chalabi yetaklab kelayotgan tuyalarni garovga berib, yilqichilardan yana bir ot oldi. Jandasi bilan quloqini yechib, yosh yilqichining chakmoni va ag'darma telpagini kiydi. Ular ikki otda soy yoqalab qirga chiqqanlarida oftob terak bo'yi ko'tarilgan edi. Tunov kungi bo'ron va izg'irlardan so'ng tabiat go'yo qahridan tushgan, yumshagan, mayinlashgan edi. Oftob ham kuz oftobiga o'xshamas, ko'klamdagiday iliq, muloyim. Tiniq osmonda sufi to'rg'aylar tinimsiz vijirlashadi. Musaffo havoda ipakday mayin, oppoq mezonlar unsizgina suzib yuradi. Alaqushchi bilan Qalandar Samarqand devorlari yaqinidan o'tadigan katta yo'ldan yurmay, qir va adirlarga ot soldirib ketishdi. Qirlarda qo'y galalari chumoliday o'rmalab yurar, baland adirlarda yonboshlab yotgan cho'pon cho'liqlar uchrar, xazon to'shalgan qirmizi rang bog'larda qiz juvonlarning guldor ro'mollari xilpirab qolar, bolalarning qiy-chuvi quloqqa chalinar edi. Ular pasqamga tushganda kungurador devor bilan o'ralgan ulkan shahar bog'lar ortida qolar, lekin qirga chiqqanlarida xuddi kaftday ko'rinar edi. Turnaqator uylar, hovlichalar, olisdan barkashdekkina ko'ringan maydonlar ustida osmonga bo'y cho'zgan ulug'vor masjid va maqbaralarning lojuvard va tillarang gumbazlari oftobda yal-yal yonib, shaharga bo'lakcha bir go'zallik va mahobat baxsh etar edi. Tuygan qo'zichoqday mudragan bu qirlarga, oftobda erkalangan bu osuda bog'larga qaragan odam hozir bu elda bo'ron va dovullar bo'layotganini tasavvur eta olmas. Mamlakat osoyishta hayot kechirayotganday tuyulardi. Vo daraxt, nechun shunday? Nechun bu koinot, bu tabiat, bu qir va adirlar bunday sof, musaffo, beg'ubor? Nechun odamlar bunday nopok, nosamimiy yashaydilar? Shon shuhrat, saltanat, toju taxt uchun bu yolg'on dunyoda bir-biriga shunchalar nobakorlik qiladilar, bir-birini ko'ra olmaydilar. Alaqushchi Qalandarga bildirmay og'ir xo'rsinib qo'ydi. Qalandar topib kelgan xabar uni ham titratib yubordi. Ustod uni ko'ksaroyga chaqirib, ko'nglidagi dardu alamlarini aytganidan beri Alaqushchi ustodining taqdiri og'ir bo'lishini, uning boshiga ko'p savdolar tushishini kutib yurar edi. Lekin bunchalik bo'lishini Ziji Ko'ragonini yaratgan allomalar sarvari o'z yurtidan, o'zi barpo etgan dargohdan badarg'a qilinib, go'yo yalangoyoq bir gadoday ona yurtidan quvilishini kutmagan edi. Shahriyori Falak iqtidor hisoblanmish ustodning taqdiri bunchalik g'arib bo'lsa, boshqa ma'rifat ahlining taqdiri ne bo'ladi? Uning o'z taqdirichi. Alaqushchi yana o'sha eski, sovuq tuyg'u yopirilib kelayotganini payqab qolib, o'zidan ijirg'anib ketdi. Mehribon ustod, o'z boshida shuncha savdolar turib, uni Alaqushchini o'ylabdi. Qochsin, shahzoda odamlarning ko'ziga tushmasin debdi. Nechun bunday dedingiz ustod? Nahotki, Alaqushchi g'animlar qo'liga tushishdan qo'rqib, sizni so'ng bor ko'rish, so'nggi vasiyatingizni eshitish baxtidan benasib bo'lsa. Yo'q, Alaqushchi unday nonko'r emas. Boshiga qilich kelsa ham, sizning yaxshiligingizni esidan chiqarmas, ustod. Ular bog' va ekinzorlardan o'tib, o'rilgan bug'doyzorlar, qir va adirlar osha kesh yo'liga chiqib olishdi. Lekin karvon yo'lidan yurmay, yana qir bag'irlab o'rilgan bug'doyzorlarni oralab ketishdi. Zero,
katta yo'lda goh keshga, goh keshdan Samarqandga qarab ot choptirib o'tayotgan suvorilar ko'rinib qolar. Shunday paytlarda ala qushchi bilan qalandar qirni panalab katta yo'ldan uzoqlashib ketardilar. Mana, Dimish qishlog'i ham ortda qoldi. Ana, oftob ham g'arbga yonboshlab, havo soviy dedi. Qarshidagi tog'lardan salqin shabada esib, osmonni qora qo'ng'ir bulutlar qoplay boshladi. Ko'zlari alang-jalang bo'lib, yon-veriga qarab borayotgan qalandar orqadagi Dimish bog'lari orasidan chiqqan 4 nafar suvorini ko'rib qoldi. Katta yo'lda otlarni sekin yildirib ketayotgan suvorilar ham negadir to'xtadilar. "Sipohlar, ustod," dedi qalandar. "Choping." U otining boshini pastqamga burdi, lekin katta yo'lga tikilib qolgan alaqushchi joyidan jilmadi. 4 ta suvorining ikkovi yo'lda qolib, ikkovi ular tomon ot soldirib kelardi. "Ustod," alaqushchi shunday deb xitob qildi-da, otiga qamchi bosdi. Lekin surmarang sallasining pechini havoda hilparatib, unga tomon ot yildirib kelayotgan Mirzo Ulug'bek hazratlari to'xta degan ma'noda qo'lini silkitdi. Alaqushchi tizzadan keladigan shuvoqqa sakrab tushib, yetib kelgan ustodiga peshvoz chiqdi. Otining jilovidan olib, uzangisini ushladi. Mirzo Ulug'bekning minjalarida yosh tomchilari miltiradi. "Mavlono Ali, o'g'lim, Haq taolaga shukrkim, seni ko'rdim." U lablari titrab, quchog'ini ochdi. Alaqushchi ham yuragi zirqirab, yuzini ustodning yuziga bosdi. Ko'ksaroydagi uchrashuvdan keyin o'tgan 1 hafta ichida ustod o'zini juda oldirib qo'ygan, keng peshonasi, yuzi, lablarining chetidagi ajillari quyuqlashgan, lunjlari ichiga botib, qiyg'ir burni so'rrayib qolgan. Faqat ko'zlari, teran, mung cho'kkan ko'zlarida ham qandaydir alamli dard, ham kishini o'ziga tortuvchi bir mehr bor edi. Alaqushchi uni doim shohona liboslarda ko'rib, o'rganib qolgani uchunmi, ustodning us boshi ham yupuniroq ko'rindi. Egnida qora jun chakmon, boshida surmarang oddiy salla, oyog'ida qora saxtiyon etik, ustod uzoq safarga otlangan kambag'al bir yo'lovchiga o'xshar edi. Ustod bilan shogird ko'rishib bo'lguncha, olisroqda imanib turgan qalandar bilan Muhammad Sirof ham yaqinroq kelib salom berishdi. Mirzo Ulug'bek ulardan xijolat chekkanday sallasining uchi bilan ko'zlarini artib, ma'yus jilmaydi. Jilmayganda ko'zlarining tegrasidagi ajillari battar quyuqlashib, yuragidagi dard sulg'in yuziga yana qalqib chiqdi. Alaqushchi uning mahzun chehrasidan ko'zini olib qochar ekan, nima deyishini bilmay, "Savobi azim yumushni niyat qilibsiz ustod," dedi. "Haq taolo niyatingizga yetkazgay." Mirzo Ulug'bek ma'yus kulimsirab qo'ydi-da, alaqushchini qo'ltiqlab pasqamga boshladi. "Ne bo'ldi? Yumushni o'rinlatdingmi?" "O'rinlatdim ustod. Eng nodir kitoblar, eng qimmatli qo'lyozmalarni tanlab bir joyga yashirdim. Shunday joyga yashirdimki, bu johil ulamolar 1000 yil axtarib topolmaydir." "Qayga?" "Esingizda bormi ustod? Bundan 15 yil muqaddam, yilqi yili kuzda Arxar oviga chiqib, tog'da selda qolgan edik." Mirzo Ulug'bekning peshonasidagi ajillari tarqab, chehrasi yorishib ketdi. "Ajdarg'or," dedi u shimirlab. "Xotirangizga tasanno ustod." "Barakallo ala. Bu o'y qaydan keldi xayolinga?" "Bir tabarruk zot sabab bo'ldi ustod. Xazinani ajdarg'orga ko'mganingni mendan boshqa kim biladir?" "Shogirdingiz Miramchalabi. Endi bilsa, inim Qalandar biladir." "Mavlono Muhiddin ko'mak bermadimi?" "Yo'q." Alaqushchi chetga qarab sekin bosh chayqadi. U Mavlono Muhiddinning uyida bo'lgan suhbatni aytgisi keldi-yu, uni yomonlashga tili bormadi. U ham bir bandayi ojiz. Yaxshi bo'lsin, yomon bo'lsin, 20 yil bir madrasada tahsil ko'rishdi, mudarrislik qilishdi. Mirzo Ulug'bek deb qo'ydi. U mo'ylovining uchini lablari bilan himarib, ko'zlarini yumib, bir lahza xayolga toldi. So'ng xushini yig'ib, "O'g'lim Ali," dedi. "Ko'rib turibsen, faqir o'z ulusim, suyukli yurtim Movarounnahrdan badarg'a qilinib, musofirlikka mahkum etilmishmen. Va lekin Allohning hifzi himoyatiga ishonaman. Dilimda umidim so'ngani yo'q. Tirik bo'lsam, ona yurtimga, bu el, bu tuproqqa qaytarman." Mirzo Ulug'bek g'amandoh to'la ko'zlari bilan tevarak atrofiga, orqada qolgan Dimish bog'lariga, bulut bilan qoplangan olisdagi Urgut tog'lariga qaradi. Go'yo
eng aziz jigarmatlari bilan vidolashayotganday uzoq tikilib turdi. Yo'q, agarchi qaytmoq nasib etmasa, agarchi peshonamga to'abad darbadarlik bitilgan bo'lsa, murodim Istanbul yo Qohira madrasalaridan birining tuprog'ini yalab o'tmoqdir. Qolgan 5 kunlik umrimni tahsil va tafakkurga bag'ish etmoqdir. Nasib qilsa, boshlab qo'ygan risolalarimni yozib tamom qilurman. Mirzo Ulug'bekning chehrasidagi mahsullik tarqab, so'nik yuziga qizillik yugurdi. Ko'zlari ilhom bilan porlab ketdi. Va lekin bu niyatimga yetib, osoyishta ishlamoq nasib qilsa, bu xazinadagi ko'p kitoblarga muhtoj bo'laman. Shunda o'zim kelmasam-da, tayinli odam topib yuboraman. Angladingmi, Ali? Angladim, ustod. Lekin tilla, tilladan so'zlama, dedi Mirzo Ulug'bek qovog'ini o'yib. Sening boshing omon bo'lsa, shuning o'zi ulkan ganjdir, Ali. U javohiratni senga inom etganman. Ish qilib ehtiyot bo'l. Alhol Samarqanddan ketib, bir joyga yashiranib turganing ma'quldir. Ali qushchi ohista bosh chayqadi. Kamina rasadxonani, kutubxonani tashlab qayga ketaman, ustod? Ketganda qayga boraman? Umrim shu ilm dargohida, rasadxonada o'tdi. Siz ketganda unda loaqal men bo'lay. Maydonga tushgan alp manglayini qashimaydir. Boshga tushganini ko'raman, ustod. Mirzo Ulug'bekning ko'zlari yana jiqqa yoshga to'ldi. Xudoga shukrlar bo'lg'aykim, oqibatli farzand ato qilmasa-da, senday o'g'il ato qildi. Iloyim boshing toshdan bo'lg'ay. Mavaronnahr baxtiga, ilm ma'rifat va ahli irfon baxtiga umring boqiy bo'lgay, o'g'lim. Mirzo Ulug'bek ko'z yoshlarini artib quchog'ini ochdi. Ustod bilan shogird go'yo abadul abad didor ko'rishmasliklarini sezganday unsiz yig'lashib, uzoq vidolashishdi. Ala qushchilar bilan xayr ma'zur qilib, kesh yo'liga chiqib olgan Mirzo Ulug'bek go'yo hammomga tushgan odamday yengil tortdi. Nazarida go'yo ertalab olamni qoplagan qora bulut tarqab, borliq charaqlab ketgan edi. Ha, u o'z umrida qanchalar xatolar qilmasin, qancha yanglishmasin, ilm ma'rifat yo'lida 40 yil qilgan mehnati zoya ketmabdi. Ala qushchiday shogirdlari bor ekan, uning asarlari issiz yo'qolmaydi. Faqat ipakday mayin mezonlar suzib yurgan bu ma'sum dalalar, xazon to'shalgan yarim yalang'och bog'lar, shuvoq va yovshan bilan qoplangan bu qo'ng'ir qirlar, Harir tuman qo'ynidagi yuksak tog'lar, bulardan judo bo'lmoq. Yo Rab, yana o'sha o'y, o'sha g'am anduh. O'zing sabot ato qilgaysan, xalloqi olam. Uning xayolini ot tuyoqlarining dupuri bo'ldi. Orqadagi qirdan ikki suvori qo'l silkitishib quyunday uchib kelar, adir tepasida esa uchinchi otliq ko'rinar, u ham sipohmi, yo'qmi bilib bo'lmas edi. Mirzo Ulug'bek nechundir yuragi uvishib, otining jilovini tortdi. Quyunday uchib kelgan suvorilar ko'pikka cho'milgan arg'umoqlarini arang to'xtatishdi. Bo'liq qorabayir mingan, ko'zlari qisiq, mo'g'ul bashara suvori kamoli ehtirom bilan qo'l qovushtirib salom berdi. Ikkinchi sipoh ham qo'llarini ko'ksiga qo'yib ta'zim qildi. A'lo hazratlari yaxshi niyatlariga yetib, hajlari qabul bo'lg'ay. Haq taolo umrlarini boqiy qilg'ay. Yasovulning ishshayib, uzun duo qilishlarida allaqanday sirli va sovuq bir narsa bor edi. Mirzo Ulug'bek yuragidagi shubhani quvishga urinib, iljaygan bo'ldi. Duoyi jonlaring mustajob qabul, o'g'lonlar, xo'sh so'zlang. Yo duo qilmoq niyatida Samarqanddan ot choptirib keldinglarmi? Mo'g'ul bashara Yasovul yana tavozi bilan bosh egdi. Duo birla shahzodai juvonbaxtning sizday padari buzrukvoriga yo'llagan salomini keltirdim. Xo'sh, shahzodai juvonbaxtning tilagi shukim, sizday zoti oliy qiblagohini o'z nomiga yarashuq izzat ikrom ila kuzatmoqdir. Mirzo Ulug'bek Yasovulning qiyiq ko'zlariga tik boqdi. Shahzodai juvonbaxtga borib aytgaysen, Muhammad Tarag'ay taxtga o'ltirmoqqa emas, Makka-i Mukarramaga yo'l tutgandir. Bu yaxshi niyatni ko'ngliga jo qilib, hajga otlangan osiy bandaga shon-shavkat darkor ermasdir, o'g'lon.
Barakalla sizga vali ne'mat, va lekin shahzodai juvonbaxt, sizday zoti olining faqir bir gadoday Mavaraunnahr sarhadidan chiqib ketmog'ini taxt va saltanat shaniga noloyiq deb biladurlar. Ul sohibi toj sizga 3 tuya oziq-ovqat va sarupolar inom etdilar kim, bu karvon subhidam yetib keladur. O'shal daqiqagacha mana shu qishloqqa Yasovul qamchisi bilan chap tomondagi qir yon bag'riga joylashgan kichik bir qishloqni ko'rsatdi. Tunamog'ingizni lutfan iltimos etadurlar. Mirzo Ulug'bekning ko'zi yana orqadagi qirda ot o'ynatib turgan odamga tushdi. Nechundir u Amir Sulton jondorga o'xshab ketdi-yu, ko'ngliga yana qora shubha yopirilib keldi. Anov kim? Amir jondor emasmi? Amir jondor? Kuldi Mo'g'ul bashara suvori. Amir jondor ne qiladi katta yo'lda? Yasovul undan rozilik so'rab turmay, otining boshini qishloq tomonga burdi.